Assalomu alaykum do'stlar, sizlar hozir magazin Tek Mobil'i kuzatyapsizlar. Akamiz Xotun Istradan kelibdi. Qani ko'ramiz. Aka, siz qayerdan keldingiz? Assalomu alaykum hammaga. Oyim bilan hammani tabriklayman. Bugun juma muborak bo'lsin hammaga. Istradan keldik. Akamga telefon olgani. Redmi Note 11S. Gabi aka, qayer Xorazmlimisiz aka? Xorazmlik. Ha? Xorazm Qoraqalpog'mi? Qoraqalpog'a akalar bo'lsa bittadan like bitta podpisasi, ha? Ag'alar bosib qo'yapti. Gap yo'q aka. Oldin kelib telefon olgansizmi? Yo'q, birinchi marta. Birinchi kelib olishmi? Surishtirib metroda keldik yana. Ey, gap yo'q, rahmat aka. Lekin zo'r telefon qilibsiz, fiber qilibsiz. Ma'qul bo'ldimi aka o'zingizga? Ha, ma'qul. Gap yo'q aka. Hozir onlayn ko'rib turgan podpischilar qanday tavsiya berasizmi? Tavsiya beraman. Keringa Bekmobilga telefonlar arzon. Ayniqsa 5-chi kun kelsangiz, laminatlari, aksiyalari bo'ladi. Chexol steklo, bepul. Chexol steklo, hamma narsasi bor. Gavio Adush. Gavio Adush, sizga kattagan rahmat aka, bizning magazin tanlaganingiz uchun aka, Viberda. Yaqtan bor odam aka. Ana, piyoq. Ayrib olasizlar chexolni, ayrib. Aha. Qanday aka, nima telefon olyapsiz? Realme C35. Do'stlar, Realme C35imiz aksiyaga tushgan. Soat. Mana. Plusi buni ulaversiz. To'rga 128 talik 10500 bo'lyapti. Aka, tavsiya berasizmi magazinda? Beramiz. 2 yil kelib olaman. Aha, 2 yillik klientsiz. Ekadi. Do'stlar, undan tashqari aviakasi ham bor. Biletlar kerak bo'lsa shu nomerga chiqaverasizlar. Rossiya bo'lib dostavka ham bor. 300 rubl murojaat uchun telefon nomerlar shu nomerlarga telefon qilaverasizlar.